kelinglar ozgina tanishib olamiz ismim maryam qirg'izistonni o'sh shahridanman millatim o'zbek moskvada 3 yildan beri taksischlik qilib yuraman o'zim oddiy bitta qishloqni sodda qizman. hayot shu narsalarga majbur qildiki mana 3 yildan beri rossiyada taksichilik qilib farzandlarimni boqib kelyapman ba'zi birlar o'ylashi mumkin nimaga doim xomush yurasiz boshqa qilasiz sal kulib yursangiz bo'lmaydimi deb bitta narsani doim men xayolimdan ketkazmayman meni bitta qilgan xatoim meni millatim uchun qanaqadir dog' tushirib qolishidan qo'rqaman shu narsani xohlamayman shuning uchun iloji boricha o'zimni sirimda turib boshqa millat vakillariga o'zbek qizlari manaqa ekan degan hayolni bermaslik maqsadida doim o'zimni shunday olib yurishga harakat qilaman meni orqamda не только men o'zim ota onam aka ukalarim shani meni millatim shana turibdi shu narsani hech qachon